بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال بيبتلر إنسان نماز وقت كنده فرزنتلاره أرغانش وشن تشهدنا ركو و سجدة دعالارنا جهري أخصى بولاد ما يوكي بو فرزنت وشن نماز وقش بو قولاد ما دبتلر. سوال إكي خل قسم دان إبارد ديمك. برنچسي نماز ده ركو سجدة ديگه و تشهد ديگه دعالار ده جهري عيشلك. إكينچسي فرزنت أرغانش وشن نماز وقشلك. Buna alohida alohida hukmi bor. Namozda biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozlari qanaqa bo'lsa, o'shani qilib o'qiymiz. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytib qo'yganlar: "Sallu kama ra'aytumuni usolli." Meni namoz o'qiyotganimni qanaqa ko'rgan bo'lsanglar, xuddi shunaqa qilib o'qinglar deganlar. Shu Rasulullohning qanaqa qilib o'qiganlarini ko'rgan sahobalar bizga shuni rivoyat qilib berishgan. Rasululloh o'sha namozlaridan nima qilib o'qigan bo'lsalar, biz ham shuni o'qiymiz. Nimani jahriy qilgan bo'lsalar, o'shani jahriy qilamiz. Nimani maxfiy qilgan bo'lsalar, o'shani maxfiy qilamiz. Uni oshig'ini qilishlik bu noshar'iy ish bo'ladi va qabul qilinmaydi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadis: "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad." Kim bir ishni qilsa, bizni qilgan ishimizga to'g'ri kelmasa, u ish rad qilinadi deganlar. Qabul qilinmaydi, ya'ni shuning uchun Rasululloh namozini rivoyat qilgan sahobalarni birortasi Rasululloh namozlarida bu duolarni jahriy aytardilar deb rivoyat qilmagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam faqat namozda qiroatni jahriy qilganlar. Boshqa duolarni birortasini jahriy qilmaganlar. Hammasini sir qilganlar. Faqat sir qilganda ham og'iz qimirlashi bilan, shunchaki ichida qalbida o'qimaydi. Shuning uchun namozda bu narsalarni jahriy qilish mumkin emas. Ammo farzandga ta'lim berish uchun desak, bu farzandga ta'lim berish uchun namoz o'qib berish farzand uchun namoz o'qishga kirmaydi. Chunki bu ishni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari qilganlar. Sahih hadisda kelgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni minbarga chiqib namoz o'qiganlar. Masjidda imom xutba qiladigan minbarga chiqib namoz o'qiganlar. Ya'ni baland joyga chiqib namoz o'qiganlar. Nega desa, orqalarida sahobalar u kishining namozini ta'lim olish uchun. Demak, namoz Allohga bo'ladi, ta'lim sahobalarga bo'ladi. Mana bu yerda ham hozir ota yoki ona farzandlariga ta'lim olish uchun namoz o'qib bersa, xuddi shu ish bo'ladi. Namoz Allohga, ta'lim esa farzandlarga bo'ladi. Buning misoli yanada bir tushunarliroq misoli, mana Odam alayhissalom yaratilganda Alloh taolo farishtalarga buyurdi: "Usjudu li Adama", Odamga sajda qilinglar dedi. Sajda Odam alayhissalomga edi. Lekin sajdani ma'nosidagi ibodat Allohga edi. Farishtalar odam alayhissalomga sajda qilgani bilan unga sig'ingani yo'q, ya'ni. Bu ham xuddi shunday bo'ladi. Namoz Allohga va ta'lim tarbiya esa farzandlarga bo'ladi yoki boshqa kishilarga, kimga ham bo'lsa bo'laveradi. Lekin faqat o'sha yuqorida aytganimizdek, shariat buyurgan suratda bolalarga mana shu namozni jahriy qilinadigan joyini jahriy qilib, maxfiy qilinadigan namozni esa ularga namozdan keyin ta'lim beriladi. Shuning uchun mana sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'rashgan: "Bi abi anta va ummi ya Rasululloh, saktatak bayna takbiratul ihrom va qiroa ma taqul fi?" Ota-onam sizga fido bo'lsin ya Rasululloh, Allohu akbar deb namozga quloq qoqqanizdan keyin surani Fotihani boshlashdan oldin nima o'qiysiz degan. Ichlarida hali duoil istiftohni o'qiganlarda subhan nima duolari dua istiftohda o'qiladigan bir qancha duolar zikr qilingan. Allohumma ba'id bayni va bayna xatoyaya kama ba'adta baynal mashriqi val mag'rib duolari va bundan boshqa bir qancha duo istiftohlarni kayfiyatlarini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'qiganlar. Subhanaka allohumma bihamdik degan va boshqa duolarni. Ana shuni Rasululloh ichlarida o'qiganlar. Endi aytmoqchi bo'lganligim shuki, mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ta'limga haris bo'lgan, lekin baribir ichida o'qish kerak bo'lgan joyini ichida o'qigan. Keyin o'sha joyini sahobalar so'ragan namozdan keyin, shunda nima deysiz deb. Mana shunaqa qilinadi. Jahriy o'qish kerak bo'lgan joyini jahriy qilib, maxfiy o'qish kerak bo'lgan joyini maxfiy o'qilinadi. Keyin maxfiy o'qiladigan joyida nimalar deyilishligini namozdan keyin ta'lim berib qo'yiladi. Va namozda oxirida ham masalan attahiyot, salovatdan keyingi duolar hammasini Rasululloh maxfiy o'qiganlar. Faqat maxfiy o'qish deganda, hattoki qiroatda ham, maxfiy qiroatlarda ham Rasululloh gohida eshittirib o'qiganlar. Bu ham sunnatda bor.
ya'ni jim o'tiribdi ekan, hech narsa o'qimayapti ekan degan gumon paydo bo'lmasligi uchun og'zi qimirlatib, gohida eshittirib ham qo'yganlar, ovoz chiqarib ham qo'yganlar sajdada va boshqa duolarda ham. Mana shu uchun buni ba'zi qismlarda ovoz chiqarib chiqarib o'qitilinadi, bolalarga keyin shuni bir qiziqtirilinadi, go'yoki shunda nimadir o'qiyotganligini bildirib qo'yiladi. Keyin ular bir so'raydi, nima o'qiyapti shu yerda deydi, keyin mana shuni o'rgatadi, Alloh taolo.